Hamma gap pulda. Soqqa bo'lsa bo'ldi, masalasi hal degan insonlar faqatgina pulni ortidan yugurgan odamlar kuni kelib yelib yugurgan pullari, qurgan hashamatli uylari, olgan mashinalari, katta-katta yedirib boqqan bolalari kuni kelib qiyomatdan manfaat zarracha foyda bermasligini bilganida hamma gap soqqada emasligini tushunib yetaradi. La yanfa'ul mal va la banun illa man atalloh bi qalbin salim. Foyda bermas, naf bermas boylik va farzandlar illa man, magar foyda berar, magar manfaat berar kimki sog'lom, sog'lom qalb bilan Allohning huzuriga borgan bo'lsa. Hammaga pulda emas. Assalomu alaykum.